rassom Munisa Xolxo'ja, Toshkentdanman. Proyektimning nomi shunaqa, gullash va so'nish bo'ylab. Loyihamda asosiy qahramon qilib o'simlikni tanlaganman. Binalidagi loyiham 3 ta lokatsiyada joylashgan bo'ladi. Birinchisi Binalining bosh qismida, kirish qismida toq sarafon gumbazi ostida osilgan installyatsiya. Endi shamol to'g'risida o'yladim. Gumbaz tagida turibmiz, gumbazda chorraha, kirish-chiqish joyi bor. Bu shamol to'g'risida chorrahada mana aynan shu gumbaz ostida shamol qanaqa qimirlashi to'g'risida. Ya'ni kim harakat borki, hayot bor. Ikkinchisi Gavkushon madrasasida choyxona. Choyxona uchun kollaboratorim Anton Najenko bilan choyxona uchun maxsus furnitura yasadim. Endi choyxona qanaqa joy? Bizda o'zi nima deydi, choyxonada faqat erkak kishilar kirishgan, erkak kishilar uchun bo'lgan joy. Endi meni choyxonam unaqa emas, hamma uchun ochiq. Shu joyni ozgina o'zgartirgim keldi. Shu tomondan menga qiziq bo'ldi. Hammani shu choyxonaga taklif qilish, o'tirib shu yerda odamlar suhbat qurishini xohladim. Eng oxirgi lokatsiyam Binalining eng oxirida Rashid madrasada joylashgan. Hammasi bitta loyiha hisoblanadi. Bitta kollaboratorim bor. Anton Najenko bilan birga ishladik. 3-lokatsiyamda keramikalarni ular yasaganlar. Endi u boshqacha formatda qilingan. Bu men uchun hayotda bo'ladigan transformatsiya holati. Ishim orqali aytmoqchi bo'lgan g'oyam, hamma qiyinchiliklar va yuragimizni parchalaydigan hodisalar juda ko'p hayotimizda va ana o'sha hodisalardan nima deydi, darmon topishimiz ko'p holatlarda faqat o'zimiz qo'limizda. Eng kuchli instrument meni o'ylashim bo'yicha aynan ana shu bo'lgan hodisani to'liqligicha qabul qilish. Singan, parchalangan yuraklarga bitta darmoni bo'lishi mumkin. Qabul qilish. Zamonaviy san'at hozirgi kechinmalar bilan hozirgi ko'rib turgan narsa va yashab turgan narsa haqidagi narsa. Binali juda masshtabli, betakror zo'r san'atkorlar, rassomlar qatnashyapti. 20-noyabrgacha Xudo xolasa Binali davom etadi va san'atni odamga yaqin bo'lgani juda zo'r. Albatta hammani kutib qolamiz, kelish kerak, ko'rish kerak.